Joriy yil davlat dasturida barcha sohalarda ilm-fanni rivojlantirish chora-tadbirlari belgilab berilgan. Xususan tibbiyot sohasiga yuqori raqamli texnologiyalarni joriy etish nazarda tutilgan. Gap inson salomatligi haqida borar ekan, kasalliklarni davolashda genetik jihatdan yondashish talab etiladi. Farmakogenetika personallashtirilgan tibbiyotni rivojlantirishning eng samarali va istiqbolli yo'nalishlaridan biridir. Bu borada Innovatsion rivojlanish vazirligining biotexnologiya laboratoriyasida dori vositalariga sezuvchanlikning irsiy asoslarini o'rganilmoqda. Mazkur tadqiqotlarning dolzarbligi va ahamiyat haqida navbatdagi reportajimizda so'z yuritiladi. Issiq jon, barchamiz kasal bo'lib turamiz va shifokorga murojaat qilamiz. U bizga odatdagidek bir dunyo dori-darmonlarni yozib beradi. Shoshgancha borib uni dorixonadan xarid qilamiz va qabul qilamiz. Buni hamma biladi. Lekin mana shu qabul qilayotgan har bir dori-darmonimizni, ya'ni biz dori-darmon deb o'ylayotgan mana shu har bir dorini organizmimizga qancha foyda keltiradi, qancha ziyon keltiradi. Buni hammamiz bilmaymiz. Aynan mana shu muammoni o'rganish maqsadida Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazida ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Biz juda ko'p dori ichamiz. Uni nima uchun ichamiz? Hech o'zingizga savol berganmisiz? Shuning uchun ham ko'p kasalliklarni davolashda qosh qo'yaman deb ko'z chiqaramiz. Laboratoriyadagi mazkur jarayonlarda dorining qanday hajm va dozadagisi inson salomatligiga xizmat qilishi o'rganilmoqda. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, bu ilmiy izlanishlar shifo va foyda beradi deb yozilgan dorilar bemorning sog'lig'iga ijobiy ta'sir etish o'rniga faqat nojo'ya ta'sir qilmayaptimi degan savolga javob beradi. Hozir kunda shifokorlarimiz bemorlarga dori preparatlarini dozalarigacha yozib beradi. Va aksariyat holda hammaga bir xil yozib beradi. 500 mg dozada. Misol uchun kimdadir u to'laligicha parchalanadi jigarida va zararsizlanib siydik orqali chiqib ketadi. Kimdadir esa o'sha yarimi parchalanadi. Kimdadir 100 parchalanadi. Mana bu odamning genetikasi bilan bog'liq. Irsiyati bilan bog'liq. Biz shuni o'rganyapmiz. Dori qaysi dori preparatlarini qaysi qanday parchalanadi, parchalanish yo'li qanday. Aksariyat dori preparatlarimiz jigarda parchalanadi. Agar 500 mg dori yozilgan bo'lsa, bemor uni parchalay olmasa, misol uchun yarimi parchalandi deylik. Yarimini parchalay olmasa, jigaridan intoksikatsiya ketadi. Ya'ni jigarni o'sha dori zararlaydi, jigar hujayralarini. Shuning uchun ikkilamchi dori ta'sirida ikkilamchi kasallik yuzaga keladi. Shuning uchun biz maqsad qildikki, qaysi dorilarni parchalanishida qaysi fermentlar qatnashadi va uni parchalanish imkoniyati qanday? Masalaning kishini o'ylantiradigan yana bir tomoni bor. Ya'ni dorilarning yoppasiga buyurilishi oqibatida hozirda boshqa kasalliklarning rivojlanishi, sog'liqni buzilishi, hatto hayot uchun xavf holatlari ham kuzatilmoqda. Eng afsuslisi, sog'liqni saqlash, davolanish uchun xarajatlar oshib ketadi. Bilib-bilmay dori ichish natijasida fermentning o'zi yoki uning funksiyasi o'zgarib, preparatning to'g'ri so'rilmasligi holati yuzaga keladi. Bu preparatning dozasini oshirish yoki kamaytirish zaruriyatini taqozo etadi. Ayni masala mazkur laboratoriyada qator kasalliklar, jumladan kardiologik, onkologik, yuqumli va psixiatrik kasalliklarga chalingan bemorlarni samarali davolash, dorilarni to'g'ri dozalarda qabul qilish borasida dastlabki natijalarga erishilmoqda. Siz berayotgan yangiliklarni eshitgan odam shifokorga borishdan oldin o'zini genetikasini tekshirish kerak demoqchisiz, to'g'rimi? Buning uchun fuqarolar qayerga murojaat qilish kerak? Hozir loyihamizni oxirgi yilida ustida ish olib boryapmiz. Agar biz shu loyiha yuzasidan kerakli xulosalarini chiqarib, kerakli olingan natijalarni tibbiyot xodimlariga tavsiya qilamiz va inson borgandan keyin birinchi o'sha tahlillarni topshiradi va dori preparatlari ana shu tahlillar asosida buyuriladi. Bu kasallikni davolashda zararsizlanmasdan kamroq zararsizlanib effektiv davolanish imkoniyatini yaratadi. Hozirgi kunda mazkur tadqiqotlar yuzasidan respublikamizning turli hududlaridagi tibbiyot markazlari bilan hamkorlik olib borilmoqda. Endi bu loyihani qachon hayotga tatbiq qilmoqchisizlar? Aniq vaqtini ayta olasizmi? Yil oxiriga loyihadan kerakli xulosalar chiqaramiz va bu xulosalar asosida biz kerakli parametrlarni, ko'rsatkichlarni tanlab olib turib, o'sha ko'rsatkichlarni test sistemasi ishga tushadi. Sohaning huquqiy asosini mustahkamlash maqsadida ayni kunlarda biotexnologiyalarni rivojlantirish va O'zbekiston Respublikasida biohavfsizlikning tizimini shakllantirishga doir kompleks chora-tadbirlar to'g'risida qaror loyihasi tayyorlangan. Qaror loyihasi yuzasidan omma fikri o'rganilmoqda. Bu navbatdagi reportajlarimiz uchun alohida mavzu bo'ladi.